Nihuya ishga borgim kelmayapti. Lekin menga pul kerak. Lekin men ishimni yomon ko'raman. Men shunchaki kayf qilib uxlashni xohlayman. Lekin men kambag'alman. Qo'y sening bir kunga javob olaman. Salom bizdikchalar. Salom. Bugun hammang imtihon topshirasan. O'ylaymanki, yaxshi tayyorlangansanlar. Ha, albatta. Negaki bu testda tayyorlangan savollaringdan tushmaydi. Xo'sh, testda 50 ta savol bo'lib, orqa qismiga kamida 50 qator insho yozish kerak bo'ladi. Bu testning javobi umumiy baholaringa juda katta ta'sir qiladi. Shunday ekan, agar imtihondan yiqiladigan bo'lsanglar, yil davomida to'plagan baholaringni bir tiyinlik ahamiyat qolmaydi. Savollar bormi? Qo'lingni tushir, naxoy. Xo'sh, hamma tayyormi? Tayyor emasmiz. Yaxshi, boshlasalaring bo'ladi. Hammang to'xtat. To'xtat, naxoy dedim. Hammang to'xtat, bo'ldi, vaqt tugadi. Vaqt qolmadi. Davom ettirish mumkin emas. Testni topshirlaring, tezda. Idin naxoy qaro. Sen yiqilding, shokat. Faqat u qiz meni odamga o'xshab seva oladi. Yoningda puling bo'lmasa ham u seni seva oladimi? Pulim yo'qligida meni hech kim sevmadi. Men sevgandim. Pulim yo'qligida ham. Faqat men senga vafodor edim. Voy! Bu mashinalarni ko'ring, Qo'ndivoy aka. Nexia 2dan beraymi? Ana bu mashin qanday? Bu bilyat, u juda ham eski mashin. Yo'q. Sideniyasini ami chiqib yotibdi. Ko'tezga azob berib tashlaydi. Nechta pul so'raysiz? Tur, naqoy o'rningdan. Maktab senga o'qiladigan joy emas. Unaqada uy dars qiladigan joy emas. Shoker, naqoy sinfda ovqat yeb o'tiribsan. Uyingda ovqat yeb kelsang o'lasanmi, yeban? Sen pedirchayam zaybal qilding. Shoker, o'zing tashoq xaltasiga o'xshab to'la vaqt gapirmaslik kerak. Agar shuncha gapirgin kelayotgan bo'lsa, aytchi. Pushkin nechanchi yilda qaysi romanini yozgan? Pushkinni o'zi bilmas ekanmi? Buni qara ya. Pushkinni o'zidan so'rashganlarimiz kelmabdi ya. Seni kallangni go'shiga vest sinfda qo'y. Boshlig'im ishga yangi mashinda keldi. Wow! Bu yangi mashinangiz dahshat ekan. Agar sen ishda yaxshi natija ko'rsatsang va ish vaqtidan keyin ham qolib, jon jahding bilan ishlaydigan bo'lsang, kelasi yil yana yangisidan sotib olaman. ofitsiant, buqaning chap tashog'idan sho'rva bormi? Afsuski, bizda faqat o'ng tashog'idan sho'rva qolgandi. Top naqoy. Men chap tashoq dedim. Kechirasiz janob, tashoq sho'rvani hozirda hech kim ichmayapti. Keling, men sizga uning o'rniga kapalak go'shtidan dimlama taklif qilaman. Kimdir menga tashoq sho'rva keltirsin, naqoy. Yabbana shakar, bu go'shtning ta'mi dahshat ekan. Nimani go'shti o'zi bu? Pishak go'shti. Yobir TV kanalida reklama. Mening ismim Shokir Eshqobilov. Men go'sht pishirib sotaman. Agar kimdadir o'lib qolgan pishak bo'lsa, men bajonidi sotib olaman. Oy, jalab, avtobus. Sen hayotimni saqlab qolding. Yabbana badot. Kanashna. Chunki men pizdati qochoqman. Ey, kut. Men borib tirlatib kelay. Yap, payman. Nimani ovoz chiqyapti?